Ha. Assalomu alaykum, aziz kanal a'zolari. Mana hozir arzon опалубка larimiz bor, рабочий, lekin holati ideal. Mana ko'rishlaring mumkin, tekis. Narxi 6 200 000 deyapmiz, kelishtirib beramiz. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка lar mavjud, yordam beramiz доставка siga, shopirlar bor. Telefon raqamimiz 90 533 56 53. Shu aytganimdek, balandligi 50, keyin atrof mana угольник dan ko'ryapsizlar, угольник qilingan, hammasi ideal состояние da. Telefon qilishlaring mumkin. O'zbekiston tumani, Qo'qondan bir 20 kilometr masofada Yaypan degan joyda joylashgan. Telefon qilaverasizlar, inshaalloh. Yana boshqa narsalarimiz ham bor. Hozircha mana shu опалубка larimizni sotmoqchimiz. Rahmat sizlarga e'tiborlaring uchun.